Assalomu alaykum azizlarim. Bugun bir qizchamiz tug'ilgan kuni. Shunga onalari chiroyli qilib stol bezabdilar. Qani, Nozimahon nechga kiribdilar? Nozima 11 ga kirdimi? Men 12 deb o'ylabman. Vau! Nozimahon 11 ga kiribdi mana. Amerika kelganiga uch 5 yil, 6 yil bo'pti uje. Mana onasi chiroyli qilib stollar yasab qo'yibdi, qarang. Mana o'zbekcha o'zimiz patirlarimiz. Tiramisu kim pishirdi tiramisuni? Vau, tiramisu pishirib ketdi. Mana Dinnoza pishirgan bo'lsa kerak, to'g'rimi? Napoleonlar. Chiroyli qilib stollar yasabdilar, malades. Malades qizlar. Ana tortlar. Happy to you. Okay, happy to you qilamiz. Voy, chiroyli. Okay. Mana Nozimahon tug'ilgan kuni. Uyalib ketyaptilar, uyalib ketyaptilar. Voy. Qani, qani? Okay, happy birthday to you. Happy birthday to you. Big time!